امریکا آوازه، خالص، تستکار و ایشانچلی اخبارات منبعیم. Dasturimiz davom etadi. Yaqinda Arizona shtatida ro'y bergan qatliyom Amerikada qurolga egalik huquqi yuzasidan tortishuvlarni yana qizdirib yuborgan. Otishmada 6 kishi halok bo'lgan edi. Kongress a'zosi demokrat qonunchi Gabriela Giffords boshidan o'q yib hayot uchun kurashmoqda. Achiq serzarda debatlar har bir demokratik jamiyatda oddiy hol. Lekin shukullarda Amerikada siyosiy tortishuvlar shu darajada keskinlashganki, ayrim fuqarolar buni zo'ravonlikka da'vat deb qabul qilmoqda. Shohruh Hamroning hikoya qilishchi esa gap faqat siyosatda emas. Shon Doyllar oilasi uyida 4-5 xil qurol saqlaydi. Hammasi qonuniy sotib olingan. Asosan ovga chiqqanda ishlatamiz, kiyik otish uchun. Mashq qilib turish ham zarar qilmaydi. Shon Doyllning to'pponchasi har ehtimolga qarshi doimo o'qlangan. Shaxsiy himoya uchun olib qo'yganman. Balki hech ishlatmasman, lekin bor bo'lgani yaxshi. Arizonadagi qatliom ketidan hozir hammaning diqqati bu shtatdagi qonunlarda. 6 odamni o'ldirgan shaxs Jared Loffner qurolni osongina qo'lga kiritgani ma'lum. Jonathan Lovey qurol savdosiga doir liberal qonunlarni o'zgartirishga chaqirayotgan tashkilot xodimi Washingtonda ishlaydi. Arizonada har bir odam yashirincha qurol olib yurishi mumkin deydi u. Ruxsat olish shart emas. Amerikada deydi mutaxassis, hujumkor qurollar va sig'imi katta o'qdonlarni federal qonun bilan taqiqlash lozim. To'sondagi otishmada aynan shunaqasi qo'llangan. O'ttiz patronli qurolni nega sotasiz odamlarga? Qonun joyida bo'lsa, Jared Loffner bir varakayga shuncha odamni o'ldira olmagan bo'lardi. Biroq Amerika qurol uyushmasi, bu mamlakatdagi cho'ntagi baquvvat tashkilotlardan biri, bunday cheklovlarga qarshi samarali kurashib keladi. Hatto bunday dahshatli otishmadan keyin ham vaziyat o'zgarmasligi hammaga ayon. Charles Geller, Arizona Mudofa Ligasi nomli tashkilot bosh kotibi. Bu shtatdan chiqqan siyosatchilarning barchasi, deydi u, qurolga egalik huquqini yoqlaydi. Shtatimiz aholisi nima desa shu, siyosatchilar odamlar kayfiyatiga qarab ish tutishga majbur. Yuqori idoralarga saylanaman degan nomzod bunga qarshi chiqa olmaydi, yo'qsa unga ovoz berishmaydi. Arizonaliklar hayotini qurolsiz tasavvur eta olmaydi. Jamoat joylarida beliga taqib yurganlarni ko'rish mumkin. Buning hech ham ajablanarli joyi yo'q. Tarixan shunday bo'lib kelgan. Arizona vujudga kelibdiki, fuqarolar bu huquqini talab qilib, himoya qilib keladi. Lekin bu fikrlarga hamma ham qo'shilmaydi. Mana bu ayolning aytishicha, shtatda miltiq sotib olish juda ham oson. Menga qolsa, deydi u, ayrim turlarini taqiqlagan bo'lardim. Shaxsiy himoya deymizu, qurollar kimlarga sotilyapti bilmaymiz. Kim haq, kim nohaq, aytish qiyin. Ushbu bahs muhokamalarini kuzatib turgan ekspertlar fikricha, aqli va esi joyida bo'lgan fuqarolarning qo'lidan miltig'ini tortib olish haqida gap ketmayapti. Jinoyatchilarni, ruhiy kasal odamlarni qurol do'konlaridan uzoqroqda saqlaylik. Cheklovlar ularga qaratilgan bo'lsin. Qurol bor joyda vaqti bilan albatta qon to'kiladi. Lekin bu yangi cheklovlar joriy etish uchun asos emas, deydi arizonaliklar. Ishonchim komil, Amerikada qurol egalarining aksariyati idrokli, qadamini o'ylab bosadigan odamlar. Bunga hech ham shubham yo'q. Greg Flakus, Shohruh Hamro, Amerika ovozi televideniyasi uchun.